Qizingni o'qitmaysan biza chachtikka o'ladi. Mana man domla sifatida aytaman. Uchinchi qizimni man medinstitutda o'qitib doktor qilmoqchiman. Ummatga xizmat qilmoqchiman. Sizni onangiz, qizingiz, ayolingizga qaraydigan ayol doktor qilmoqchiman man. Ayollar klinikasi ochmoqchiman man. Nima deysiz shu narsaga? Yomonmi shu? Наоборот, mulla qilgandan ko'ra yaxshiroq deb bildim man shuni. Nimaga ayol doktorlarda qiynalganim uchunman. Onamga, ayolimga, opamga ayol temada juda qiynaldim man. Keyin savol berdim o'zimga o'zim, to'xta. Hozir mana shu qizimni o'zim Xudoni tanitib, payg'ambarni tanitib, harfni tanitib, lekin doktor qilaman man qizimni. Mana kichik qizim doktorlikka tayyorlayapman. Medinstitutda o'qitaman. Boradi, o'qiydi, talaba bo'ladi. Nima bo'ladi? Bu ummatga xizmat emasmi? Ummatga xizmat faqat qorilik bilanmi? Ummatga xizmat faqat domlalik bilanmi? Ummatga faqat domla kerakmi? Qishloqlarga doktor kerak emasmi? Melisa kerak emasmi? Mana hozir ichki ishlar bilan o'tirgan bitta hojida bizni posbonlarimiz, shular bor, Xudoga shukr, tinch yashayapmiz deb duo qildilar. Bu to'g'ri emasmi shu? Keling, siz bolangizni melisa qiling, man doktor qilay, bittasi o'qituvchi qilsin. Qani o'qituvchilar? 4 karra 4 necha desa 17 desa u bola nima bo'ladi ertaga? Xor bo'ladi, qul bo'ladi. Bitta ariza yozsa, ariza yozolmasa nima bo'ladi ertaga bu bolalarimiz? Ha, musulmon xor bo'lmaslik kerak-ku, akalar. Nimaga Uhud jangida payg'ambar alayhissalom 70 ta kamonchilarga, nayzachilarga tog'ni tepasida tur dedilar. Rasululloh duo qilib, "Ey Xudo, shu jangni yutaylik" demadilar-ku. Duo qildilar, sabablarni qildilar. Turasan shu yerda dedilar. Ha, ular musulmonlarni yutayotganini ko'rib, Rasulullohning gaplariga kirmasdan tushib ketuvdi. Musulmonlar yutqizdi-ku. 90% yutib bo'ldi jangda. Bu nima degani? Hatto payg'ambar sabablarni qildi. Xandaq jangida Salmon al-Farsiy adashmasam radhiyallohu anhu kelib, "Ey Rasululloh, mayka biz chuqur qaziylik, dushman hujumi qiyin bo'ladi, biz shunda yutamiz" dedilar. Payg'ambar bo'lib turib, "Ey, to'xta" dedilar. "To'g'ri aytasan" dedilar. O'zlari billa tushib sahobalarni chuqur ko'yladilar. Окоп ko'ylaydi, окоп. Juda katta qilib окоп ko'ylandi, dushman keldi, to'xtalib qoldi. Shu jangda musulmonlar yutgan. Bunga nima deymiz? Ha, desa Xudodan duo qilamiz, bizni duoyimiz bor. Man duoyimiz yo'q demayapman. Lekin hech nima ishni qilmasdan duo qilaverishlik bu Xudoni sinashga kirib qolmaydimi? Bu ahmoqlik emasmi? Uylanmay turib bola so'rash, uylansan birinchi. Erga tegmay bola so'rasan, erga tegsan. Лечение olmay shifo ber, shifo ber. Unda tibbiyot qayerdan chiqdi bo'lmasa?